Qadirdon do'stlarga qaynoqqa salomlar. 12-chi kanal o'z ishini boshladi. Bugungi kunda ko'plab mamlakatlarda yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh qonun bilan taqiqlangan. Buning sababini esa o'zingiz ham mendan yaxshi bilsangiz kerak. Yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh aloqalari haqiqatan ham ularning avlodlari uchun xavfli bo'lishi mumkinmi? Ulardan tug'iladigan farzandlarning turli nuqsonlar va kasalliklarga moyil bo'lishi fanda o'z isbotini topganmi? Mashhur insonlar, prezidentlar orasida ham o'z jiyanlari qarindoshlariga uylangan insonlar bo'lganligini bilasizmi? Ayrim mamlakatlarda yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh qat'iyan taqiqlangan. Ayrim mamlakatlarda esa qarindoshlar orasidagi aloqalarning uzilib ketmasligi uchun ham xolalar, ammalar, tog'alar, amakilarning farzandlarini o'zaro nikohlab qo'yishadi. Qarindoshlar orasidagi nikohning xavfli ekanligi haqiqatan ham rostmi? Ushbu savolning javobini topish uchun tarixga murojaat qilish kerak bo'ladi. O'tgan davrlarda o'z qarindoshlari bilan oila qurgan insonlar nisbatan ko'proq bo'lgan. Ularning oilalariga nazar tashlab, ushbu nikohning qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligini tushunishga harakat qilamiz. Ammo undan avval kanalga a'zo bo'lish va yangi videolarni ko'zdan qochirmaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Keling, avvalo ushbu masalaga muqaddas dinimizda qanday qaralishini bilib olamiz. Marhum hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bu borada mashhur forumda berilgan savolga quyidagicha javob qaytargan ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ayol bilan uning ammasini yoki xolasini qo'shib xotin qilmoqlikni man qilganlar. Bunday nikohlar qarindosh xotinlar orasidagi munosabatlarni buzadigan bo'lgani uchun ham harom qilingan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir ayol va uning ammasini hamda bir ayol va uning xolasini jamlanmas dedilar. Beshovlari rivoyat qilgan. Ummu Habiba radhiyallohu anha deganlar kim? Ey Allohning rasuli, singlim binti Abu Sufyonni o'z nikohingizga oling dedim. Sen shuni xohlaysanmi dedilar. Men sizni faqat o'zimniki qilmoqchimasman. Yaxshilikda menga sherik bo'ladigan eng mahbub shaxs singlim dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam albatta bu ish menga halol bo'lmas dedilar. Ey Allohning rasuli, Allohga qasamki biz sizning Durra binti Abu Salamani nikohingizga olmoqchi ekanligingiz haqida gaplashmoqdamiz dedim. Ummu Salamaning qizinimi dedilar. Ha dedim. Allohga qasamki agar u mening qaramog'imda bo'lmaganida ham menga halol bo'lmas edi. U mening emikdosh birodarimning qizi. Men bilan Abu Salamani Suvayba emizgan. Menga qizlaringizni va singillaringizni taqdim qilmanglar dedilar. Beshovlardan faqat Termiziy rivoyat qilmagan. Qarindoshga uylansa bolalari zaif hol bo'lish ehtimoli kuchli. Yana Alloh ko'rsatmasin kelishmovchilik bo'lib qolsa, qarindoshlik aloqalarga putur yetishi ham mumkin. Begonadan bo'lsa bolalar zaif hol bo'lmaydi. Kuyov kelinning bahonasi bilan ularning qarindosh urug'lari ham quda anda bo'ladilar. Ijtimoiy aloqalar rivojlanadi. Islomda yaqin qarindoshlar bilan oila qurish maqullanmasligining juda ko'p hikmatlari bor. Buni tib ilmi ham tasdiqlayapti. Yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh tufayli mayib, majruh bolalar ko'p tug'ilar ekan. Ushbu ma'lumotlarda eslab o'tilgan qarindoshlardan boshqalar uzoq qarindoshlar hisoblanishadi. Bularga amaki, amma, tog'a va xolalarning qizlari kiradi. Bularning nikohi joiz. Ammo ulamolar begonalar bilan nikohlangan afzal deydilar. Bunda dalil quyidagicha. Hazrati Umar Odil zamonlarida odamlar Soyib qabilasining a'zolari juda ozg'in, nimjon, kasalmandligidan shikoyat qilishgan ekan. U kishi surishtirib ko'rsalar qabilasidagilar o'zlaridan boshqaga qiz ham berishmas, olishmas ham ekan. Shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu boshqaga qiz berib, o'zgalardan qiz olinglar, salomatligingiz yaxshilanadi, debdilar. Bu holat qabila odamlarining sog'ligini yaxshilabgina qolmay, qabilalar, qavmlar o'rtasidagi ijtimoiy munosabatlarni ham, aloqalarni ham kengaytirishga, qarindosh urug'chilikning rivoj topishiga ham sabab bo'libdi.
Ushbu fikrlarning o'zi yo'q, din ulamolarining bu boradagi fikrini aniq aks ettirib turibdi. Endi esa bu masalaga genetika nuqtai nazaridan qarab ko'raylik. Qarindoshlar orasidagi nikoh aloqalarining qanday oqibatlarga olib kelishini tushunishdan avval irsiyatning nima ekanligini tushunib olmaslik mumkin emas. Bizdagi barcha genlar juftlik shaklida bo'ladi. Har bir insonda onasi va otasining genlaridan olingan nusxalar bor. Aynan mana shu jihatdan bolalar otalari va onalariga birdek tegishli bo'ladilar. Faraz qilib ko'raylik. Onada biror kasallikdan darakchi bo'lgan yomon gen bor. Agar u butunlay begona insonga turmushga chiqib, farzand ko'rsa, ana shu yomon genning bolaga o'tishi ehtimoli nisbatan kamroq bo'ladi. Sababi onaga begona bo'lgan otaning sog'lom genlari ham bolaga o'tadi-da. Ammo bolaning ota-onasi o'zaro qarindosh bo'lsalar va ularning har ikkisida irsiy kasallikka doir yomon genlar bo'lsa, bolaning ham genetik kasallik bilan tug'ilishi ehtimoli anchagina ortadi. Ko'plab mamlakatlarda yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh qat'iyan man qilingan. Ikki begona insondan tug'ilgan boladagi irsiy kasalliklar ehtimoli 2-3% ni tashkil qiladi. Yaqin qarindoshlar orasidagi nikohda bu ko'rsatkichlar 4-6% ga to'g'ri keladi. To'g'ri, mazkur ko'rsatkichlar orasidagi farq unchalik katta emas. Ammo qarindoshlarning aralashgan qoni kelajakdagi muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Yangi Zelandiyaning Massachusetts universiteti professorlarining aytishlaricha, yaqin qarindoshlar orasidagi nikohdan tug'ilgan bolalarda irsiy kasalliklarning paydo bo'lishi xavfi 40% dan keyin ona bo'lgan ayollarning bolalardagi holat bilan deyarli bir xil bo'lar ekan. Insoniyat tarixining ilk davrlarida qarindoshlar orasidagi nikoh odatiy tushuncha bo'lgan. Ayrim millatlar esa buni atayin ommalashtirishga harakat qilganlar. Nima uchun ekanligini bilasizmi? Keling, buni qirollik oilalari misolida ko'rib chiqamiz. Ko'plab qirollik sulolalarida oddiy odamga uylangan shahzodalar darhol taxtga chiqish huquqidan mahrum qilingan. Qirolicha Viktoriya ham o'zining amakivachchasi bo'lmiş shahzoda Albert bilan oila qurgan. Ushbu nikoh qirollik oilasiga begonalarning aralashmasligi va siyosiy maqsadlarda amalga oshirilgan edi. Ular oila qurganlaridan keyin 9 nafar farzand ko'rganlar. Bundan kelib chiqadiki, qirolicha va shahzoda bir-birlarini juda ham yaxshi ko'rishgan. Qirolicha Viktoriya avlodlarini Norvegiya, Rossiya, Shvetsiya, Germaniya, Gretsiya va Ispaniya qirollik oilalari tarkibidan topish mumkin edi. Xo'sh, ularning farzandlari orasida birortasi irsiy kasalliklarga chalinganmi? Qirolicha gemofiliya geniga ega bo'lgan. Ushbu kasallikda qon yaxshi aylanmaydi va shu sababli insonning qon yo'qotishi juda oson bo'lib qoladi. Shahzodada ham aynan shunday gen bo'lgani taxmin qilinadi. Shu tariqa ota-onalardan o'tgan gen bir nechta avlodga yetib ortgan. Ularning o'g'illari bir nechta qizlari ham aynan shu kasallikdan azob chekkanlar. Farzandlarning 6-tasi baxtsiz hodisalar oqibatida olamdan ko'z yumgan. Aslida bu holatlarda ularni saqlab qolish mumkin edi. Ammo gemofiliya kasalligi bilan yashagan avlodlar ko'p qon yo'qotganlar sababli tirik qolmaganlar. Qirollik oilalarida qarindoshlari bilan oila qurgan insonlar haddan tashqari ko'p. Ulardan yana biri kim ekanligini bilish uchun Britaniya qirolichasi Elizaveta II va uning turmush o'rtog'i shahzoda Filippga nazar tashlash yetarlidir. Ular ham aslida qarindosh bo'lib 4 avlod bo'yicha qarindoshchilik aloqalari bilan bog'langanlar. Britaniya monarxiyasida qarindoshlar orasidagi nikoh aloqalari bugungi kunga qadar qo'llab-quvvatlanadi. Shahzoda William Kate Middleton bilan oila qurgan vaqtlarida odamlar ularning ajdodlari o'rtasidagi qarindoshchilik aloqalarini o'rgana boshlaganlar. Aniqlanishicha, ular ham 12 avlod ilgari qarindosh bo'lgan juda uzoq aka-singillar ekan. Yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikoh qadimgi davrlarda Misr hukmdorlari orasida ham kuzatilgan. Bu davrlarda odamlarning irsiyatdan bexabar bo'lganliklari ma'lum. Misol uchun Tutanxamonning ota-onasi aka-singil bo'lishgan. Shu sababli ham Tutanxamon ko'plab kasalliklar va irsiy buzilishlardan aziyat chekkan. Yuz shakli juda xunuk, oyoqlari notekis va bir oyog'i yaxshi ishlamas edi. Tutanxamonning o'zi ham yaqin qarindoshlarining biriga uylangan. Shu tariqa ularning 2 nafar farzandlari o'lik holatda tug'ilgan.
Ulik tug'ilgan bolalar xunuk yuz shakli va cho'zinchoq ko'rinishdagi bosh suyagi Misr fravonlari orasida juda keng tarqalgan holat edi. Sababi ularning aksariyat qismi o'z qarindoshlari bilan oila qurganlar. 1900-yillarga kelib, odamlar issiq kasalliklar xavfidan ogoh bo'lgach, yaqin qarindoshlar orasidagi nikoh holatlari anchagina kamaydi. Ammo AQSh prezidenti Franklin Roosevelt o'zining qarindoshi Eleanora Rooseveltga uylanganligi ko'pchilikni hayratga solgan. Biroq keyinchalik ularning yaqin qarindoshi emas, olti avlod qarindoshlari ekanligi ma'lum bo'ldi. Bunday uzoq qarindoshchilik aloqalarida bolalarga irsiy kasalliklar o'tishi ehtimoli juda kam bo'ladi. Prezident rafiqasi bilan 6 nafar farzand ko'rganlar. Ularning biri bolaligida irsiyatga doir bo'lmagan kasallik bilan olamdan o'tgan. Qolganlari esa uzoq va baxtli hayot kechirishgan. Amerikaning 3-chi prezidenti Thomas Jefferson ham o'z qarindoshi Martha Wells bilan oila qurgan. Ular ham Rooseveltlar kabi 6 nafar farzand ko'rganlar. Bolalarning ikkitasigina uzoq yashay olgan, qolganlari esa bolalikda turli kasalliklar sabab vafot etishgan. Bilsangiz, taniqli olimlardan biri ham o'z qarindoshi bilan oila qurgan. Ko'plab teoriyalar asoschisi bo'lgan biolog Charles Darwin 29 yoshlik paytlarida oila qurishga qaror qiladi. Shu tariqa butun umr ko'z o'ngida bo'lgan va o'zi yaxshi bilgan inson qarindoshi Emma Wedgwoodning qo'lini so'raydi. Darwinning mashhur olim bo'la turib nima uchun bunday ish qilgani ko'pchilikka qiziq. Balki u Emmani juda qattiq sevgandir. Ular oila qurganliklaridan so'ng 10 nafar farzand ko'radilar. Qarangki, bolalarning 3tasi 11 yoshga ham to'lmay vafot etgan. Ammo Darwin do'stiga yozgan maktublarining birida bolalarining juda sog'lom va baquvvat ekanligini aytgan. Shu sababli ham ularning irsiy kasalliklarga chalinganligi biroz shubhalidek tuyuladi. Darwin va Emma birgalikda 43 yil hayot kechirganlar. Albert Einstein ham o'z qarindoshiga uylangan olimlarning yana biri edi. U ilk bor oila qurib ayolidan ajrashgan. Keyin esa xolavachchasi Elza Leventhal bilan nikohdan o'tgan. Elza Leventhalning asl familiyasi ham Einstein bo'lib, birinchi erining familiyasiga o'tib olgan edi. Ayolning birinchi nikohidan farzandlari bo'lgan, ammo olimdan farzand ko'rmagan. Balki Albert Einstein bolalarning irsiy kasalliklar bilan tug'ilishidan hayiqqandir. Ikkinchi jahon urushidan keyin Yaponiyada aynan mana shu masalaga doir tadqiqotlar o'tkazilgan. Unga ko'ra, yaqin qarindoshlar orasidagi nikohdan tug'ilgan bolalarda nogironlik rivojlanishi ehtimoli 37.5% ni tashkil qiladi. Shu tariqa Shimoliy Amerika, G'arbiy Yevropa mamlakatlarida yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nikoh ko'rsatkichlari keskin kamaya boshladi. AQShning ayrim shtatlari, Xitoy, Tayvan, Shimoliy va Janubiy Koreyada qarindoshlarining o'zaro oila qurishlari qonun bilan taqiqlab qo'yildi. Ammo ushbu tadqiqotlar Edgar Allan Poe, Jerry Lee Lewis, Rudolf Giuliani kabi insonlarni o'z qarindoshlariga uylanishdan qaytara olmagan. Do'stlar, biz sizga shunchaki fan va tarixdan ma'lum bo'lgan hodisalarni taqdim etdik xolos. Siz qarindoshlar o'rtasidagi nikoh tushunchasiga qanday qaraysiz? Bu borada hayotiy bir misollaringiz bo'lsa, izohlarda kutib qolamiz. Yana ko'rishguncha, xayr do'stlar.